Nimaymiş? Direktörni qizini yaxshi ko'ramiz. Ey, direktör bo'lsa nima bo'pti? O'zi bir to'rtta gap deblab gapirolmaysan. Direktör bo'lsa o'ziga. Men uni yaxshi ko'raman. Direktör bilsa bilasanmi sen nima qiladi? Yaxshi-ku. Direktörni qizi. Bu direktör onangni? Onasini ham qo'ymaydi. Otasini ham maktabga chaqiradi. Vaqtda bu sharshingdan qayt, tushunibsanmi? Ey, boraman, darsga ketdim. Ha, to'g'ri gap yo'qmaydi-a? Ey, kim berdi senga buni? Ders yegan yegan. Men ketdim darsga. Maktabimning erkak qizi, yuragimning chin egasi. Seni sevgan oshiq yigit, mahallamning toy bolasi. Seni sevgan oshiq yigit, mahallamning sho'x bolasi. Ta go'zal, eshit so'zim, boshqa qizni ko'rmas ko'zim. Maktab tugab, katta bo'lsak, to'y bo'ladi yigit so'zim. Maktab tugab, katta bo'lsak, to'y bo'ladi yigit so'zim. Maktabimning erkak qizi, yuragimning chin egasi. Seni sevgan oshiq yigit, mahallamning toy bolasi. Kimdir gapirsa, jahlim yomon bo'lsin nogoh. Sinfda senga kimdir gapirsa, rashkim yomon bo'lsin nogoh. Maktabimning erkak qizi, yuragimning chin egasi. Seni sevgan oshiq yigit, mahallamning toy bolasi. Maktabimning erkak qizi, yuragimning chin egasi. Seni sevgan oshiq yigit, mahallamning toy bolasi. Seni sevgan oshiq yigit, mahallamning sho'x bolasi. Shu kuni adamni chaqirmaganimda dabdalang chiqardi. Kicham deb bopladim u. Tanomaganni-chi buni? Emay qara, qo'shig'im yoqdimi? Lekin qo'shig'ing zo'r chiqibdi.